Qatnashib utgan akamizni, xudo xohlasa, yana avtomatik mashinalarini bu yoqqa olib botirmiz. Ama shu yerda o'zi olib borasiz endi. Yo'q, xudo xohlasa. Borib hozir uylarni qaramiz, taqlashtirib. Rahmat, молодец, iloyim savdolaringiz hamisha birordan kelsin. Rahmat. Salomat bo'ling. Omon bo'ling. Bugun yana o'yinimizda qatnashib utgan akamizni kirmashinlarini olib keldik. Nasib etsin. Rahmat. Chichalarni eshib yurdim. Ha, shu Shulardan uylarni bir yana mota berdik shu. Aynan eshik zakaz etgan ekanlar. Beka zakaz etdi bina. Aqua Plus shuncha jarimi korxonasidan shulardan degan buyurdik, ertangi kun boshlaydi ishni. Ishlaringiz hamisha birordan kelsin. Sog' bo'lasizlar mana. Dedim elo. Ana rasm ekan aka, ishondingizmi? Rahmat. Ishondingizmi? Rasm ekan. Qani endi Planshet ishonda qarang. Planshet ishonda. Planshet, planshet. Rahmat. Qani kiringlar endi, kiringlar. Akam muomatlar ekan, 10 millionlik savdo etganlar va Atatronda 2 marta qatnashdilar. Birisida planshet, ikkinchisida yana kirmashini tutganlaridan keyin uylarini olib kelib berdik. Ya bizada hech qanday yolg'on yo'q, hech qarindoshimiz emas. Haqiqatdan ham ertaga bir kun ona ishdan olib kelib qo'yganimizdan ham Zakaz uchun bordik yine. Dastonbekka. shunday bemalol kelib turib do'konimizdan xarid etadigan bo'lsangiz, albatta shunday sovg'alar bilan uyingizga xursand bo'lib ketasizlar, nasib etsa. Rahmat. Salomat bo'ling. Omadlab kam.